Aka, aka. Bo'lardi, aka. Ne asabiylashyapsiz? Asabiylashmayman. Asabiylashyapsiz, ko'rib turibman boyatdan beri. Asabiylashmayman, aka. Shu sog'lig'ingizdan muhimmi? Ya sizni ishingiz bor. Yo, otangizni molini yutqizib qo'yayotgandek o'ynashingizga qarang. Kirib kelyapsiz-da, aka. Tinchlaning, tinchlaning deb gapiryapsiz. Asabiylashmang, aka. Asabiylashmayapman, voy. Nima qilganingiz, aka? Nima qildim? Baniyman. Iltimos, asabiylashmang. Hop, chiqib keta qoling deyapman sizga. Aka, asabiylashmang, iltimos, asabiylashmang. Chiqib keta qoling deyapman, aka, man sizga. To'xtangiz, aka, qarang, asabiylashganingizni Chiqib qo'llaringiz keta qoling, aka. Qo'llaringiz qaltirab ketyapti, aka, asabiylashganingizdan. Asabiylashmayapman. Asabiylashyapsiz. Aka, chiqib keting. Jon aka, asabiylashmayman, chiqib keting. Asabiylashyapsiz. Men aka, telefoningiz, chiqib keta qoling, iltimos. Asab qilmang, aka. Uydagilarga keraksiz, hop? Tushundim, aka. Kimga keraksiz? Uydagilarga. Asabiylashmang. Ha. Ana yerda kimdir asabiylashyapti-da. Kim? Yuring, aka. Aytyapman, asabiylashmang, endi скорый ham kelyapti, aka. Qarang. Tinchlikmi, aka? Nimadan asabiy chiqyapti? G'alati uramansiz siz? Aka, успокойся qiling, asabiylashyaptilar. Tushunmadim. Asabiylashib ketyapsiz, успокойся qiling ozgina. Aka, asabiylashmayapman. Bo'ldi, bilay. Sog'. Успокойтесь, брат. Sog' bo'ling. Qo'rqmang, akamizga hech narsa qilmaydi, hozir chiqib ketaman o'zim. Inshaalloh. Hammasi чётко. Aka, bularni chiqib olganingiz yaxshi emasmi? Asabiylashmang. Aka, asabiylashmayapman deyapman. Ha, bo'ldi, ketdi. Qayerga ketamiz? Bo'ldi, nima qilasiz bu yerda? G'alati uramansiz siz? Bo'ldi, yopib yuboryapti. Yuring. Nima qilaman man? Qo'ydingiz, yuring deb. Ha, bo'pti, yuring. Aka, Aka, asabiylashmayapman. Yo, asabiylashayotganim yo'q, Telegramingiz bormi? Yo'q, Telegram. Aka, Telegram ochganingizda, shu Telegram kirib поиск ga "So'ng set bot" desangiz, mana birinchisi 26 mingtadan oshgan bizani botimiz chiqadi. Instagramdan любой ссылка ni olib so'ng set botga tashlasangiz, ham videosini, ham musiqasini, eng muhimi, shundoq effektlar degan joyi bossangiz, 8 консент slow versiyalarni bemalol eshitsangiz bo'ladi. Tushundingizmi? Omadingiz bersin, aka, zo'r bot ekan. Aka, asabiylashmang faqat, xo'pmi?